Rossiya tashqi ishlar vaziri Fransiya Rossiya hududidagi zarbalar bo'yicha o'z pozitsiyasini o'zgartirmadi. Parij Ukraina hududidan Rossiya Federatsiyasiga Fransuz qurollari bilan zarba berishni ma'qullash bo'yicha o'z pozitsiyasini o'zgartirmadi. Bu haqda Fransiya tashqi ishlar vaziri Jon Noel Barro Yevropa ittifoqi tashqi ishlar vazirlarining Bryusseldagi yig'ilishiga kelganida ma'lum qildi. Siz Fransiya prezidenti Emmanuel Macronni may oyida Germaniyaga safari chog'ida aytganlarini eshitgansiz. O'shanda biz ruslar Ukraina hududiga tajovuzni amalga oshirayotgan nishonlarga zarba berishni hal qilishda ushbu variantni ko'rib chiqishimiz aytildi. Demak, bu masalada yangilik yo'q, dedi Barro. Avvalroq Fransiyaning Le Figaro gazetasi AQSh prezidenti Joe Biden ma'muriyatidan Rossiya hududiga atakamiz taktik ballistik raketalar bilan zarba berishga ruxsat berilgani haqidagi maqolasida Fransiya va Buyuk Britaniya o'zlarining Scalp va Storm Shadow raketalaridan foydalanishga xuddi shunday ruxsat berganini yozgan edi. Biroq gazeta keyinchalik bu bayonotni o'z veb-saytidagi maqoladan izohsiz olib tashladi. Kelgusi haftalar Kiyev uchun hal qiluvchi bo'ladi va telefon diplomatiyasi G'arbning Ukrainaga bo'lgan haqiqiy yordam o'rnida bosa olmaydi, dedi Polsha bosh vaziri. Donald Tusk bunday fikrni X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida yozdi. Yakshanbaga o'tar kechasi Rossiyaning Ukrainaga havo hujumi eng yirik hujumlardan biriga aylandi. Bu esa Kremlni harbiy harakatlardan telefon qo'ng'iroqlari bilan to'xtatib bo'lmasligini tasdiqladi, deya ta'kidladi Polsha bosh vaziri. Biz yadro quroliga asoslangan mudofaa kuchlarimizni cheklovlarsiz kuchaytiramiz. Shimoliy Koreya yetakchisi AQSh, Janubiy Koreya va Yaponiya o'rtasidagi harbiy hamkorlikka qarshi turish uchun mamlakat yadroviy energetikasini mustahkamlashga va'da berdi. Kim Chen In bu hafta Koreya xalq armiyasi batalyonlari qo'mondonlari va siyosiy komissarlarining 4-chi yig'ilishidagi nutqida ma'lum qildi. Koreya yarim oroli dunyodagi eng qaynoq nuqta hisoblanadi. Biz yadro quroliga asoslangan mudofaa kuchlarimizni cheklovlarsiz kuchaytiramiz, deya ta'kidladi Shimoliy Koreya rahbari. Kim Chen Inning so'zlariga ko'ra, harbiy harakatlarni oldini olish va kerak bo'lsa dushmanlarga qarshi oldindan zarba berish uchun harbiy tayyorgarlikni yakunlash va yadroviy quvvatni mustahkamlash zarur. Ukrainaga G'arbning uzoq masofali qurollari bilan Rossiya hududlariga zarba berishga ruxsat berilishi keskinlikning yangi bosqichini anglatadi. Bu haqda Rossiya prezidenti matbuot kotibi fikr bildirdi. Dmitriy Peskovning boshqa bayonotlari. Amerika raketalarining Rossiya hududiga zarbalari bo'yicha pozitsiyamiz qandayligi sentyabr oyida prezident Vladimir Putin tomonidan aniq tarzda ifodalangan. Biden ma'muriyati olovga yoq qo'yish va bu mojaro atrofida keskinlikni yanada qo'zg'atishni davom ettirish uchun choralar ko'rish niyatida ekanligi aniq. Kreml Rossiya uzoq masofali raketalar vositasida zarba berish qarori bilan bog'liq vaziyatning asosiy xavfini Ukraina emas, G'arb davlatlari bu zarbalarni amalga oshirishga qodir ekanligidan qo'rqmoqda. Ukraina Rossiyaning eng yirik havo hujumlaridan biriga duchor bo'ldi. Yakshanba kuni ertalab Rossiya Ukrainani 210 ga yaqin raketa va dron bilan nishonga olgani oqibatida kamida 8 kishi halok bo'ldi. Rossiya Ukrainaning energetik infratuzilmasi va boshqa fuqarolik obyektlarini 120 ga yaqin raketa va 90 ta uchuvchisiz uchoqlar bilan zarba berdi. Bu esa Kiyevni elektr energiyasini ehtiyot choralarini ko'rishga majbur qildi va hatto qo'shni Polshani havo kuchlarini safarbar qilishni undadi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Andrey Sibixa urushning eng yirik havo hujumlaridan biri deb atagan voqeada Rossiya tinch shaharlar uxlab yotgan tinch aholi va muhim infratuzilma obyektlari, jumladan mamlakat bo'ylab uchuvchisiz samolyotlar va raketalarni uchirganini aytdi. Ukraina harbiy havo kuchlari o'nlab qanotli va ballistik raketalar haqida xabar berdi. Ularning ba'zilari strategik bombardimonchi samolyotlardan uchirilgan, butun mamlakat bo'ylab nishonlarga otilgan. Dushmanning nishoni butun Ukrainadagi energetik infratuzilmamiz edi, dedi prezident Vladimir Zelenskiy. Ruslarning hujumi tufayli Polsha havo kuchlarini safarbar qildi. Rossiyaning hujumi shunchalik shiddatli ediki, qo'shni Polsha Ukraina bilan janubi-sharqiy chegarasini himoya qilish uchun qiruvchi samolyotlar, radarlarni aniqlash tizimlari va havo hujumidan mudofaa bo'linmalarini safarbar qildi. Polsha armiyasi hududini himoya qilish uchun barcha zarur kuchlar safarbar etilganini aytdi. Zelenskiy tug'ilgan shahri to'qnashuvga uchradi. Ukraina rasmiylariga ko'ra, Rossiyaning bir kechada bergan zarbalar natijasida kamida 8 kishi halok bo'lgan va yana 20 ga yaqin kishi jarohatlangan. Mahalliy harbiy gubernator Vitaliy Kimning so'zlariga ko'ra, Janubiy Nikolayev shahrida 2 ayol halok bo'lgan, yana 6 kishi, jumladan 2 bola ham yaralangan. Kimning aytishicha, bir qancha uylar, minoralar bloki, savdo markazi va to'xtab turgan qator mashinalar, shuningdek noma'lum infratuzilma ham zarar ko'rgan. Gubernator Vitaliy Kim Oleg Kiperning so'zlariga ko'ra, hujum energetik infratuzilmasiga zarar yetkazgan. Elektr va suv ta'minoti uzilib qolgan Odessa viloyatida ham 2 kishi halok bo'lganlar orasida. Xabar qilinishicha, poytaxt Kiyevda 2 ta turar joy binosi yonib ketgan.
Shuningdek, Ukrainaning markaziy qismidagi Zaporojye Dnepr va Zelenskiy to'g'ri bosgan Krivoy Rogda ham portlashlar sodir bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Ukraina havo hujumidan mudofaa vositalari Qora dengizdagi Odessa portida harakat qilayotgani aks etgan. Ukrainaning yirik xususiy energiya provayderi DTEK o'z bayonotida Rossiya zarbalari issiqlik elektr stansiyalarida ta'minlash ishlari olib borilayotgan uskunaning jiddiy zarar ko'rganini aytdi. Energetika obyektlari ishdan chiqsa, elektr tarmoqlariga ortiqcha yuk tushishining oldini olish maqsadida bir qancha hududlarda elektr energiyasi o'chirilgan.